Hamster Combat'da yangiliklar ko'p bo'lyapti do'stlar. Ya'ni Canadir skinlar ochilishligidan tashqari yana mini o'yin ham tashkil etildi va ushbu o'yinni ushbu videoda ko'rsatib o'taman qanday qilib o'tish kerak ekanligini. Xullas, hammaga salom. Ushbu o'yin har kuni bo'lar ekan va Telegram kanalim va Instagram akkauntlarimda joylab boraman. Ularga ham kirib buni bo'lib ko'rishingizni tavsiya etaman. Ertaga, indinga va keyingi kunlari o'sha har kunlik kombodan tashqari o'sha mini o'yindan o'tish strategiyalarni ham tashlab borishi mumkin bo'ladi. Ko'p kuttirmaymiz, albatta o'yinni tushuntirib o'tadigan bo'lsam, juda ham oddiy ko'pchilik bilgan bo'lsa kerak, aytaylik 30 soniya davom etar ekan. 30 soniyada ulgurmasangiz, уже 2 soat kutishingiz kerak bo'ladi. 2 soat kutmaslik uchun albatta videoni eslatib o'taman. Ya'ni tavsiya etaman, ko'ring, 2 marta, 3 martalab ko'ring, biroz eslab qolganingizdan keyin darhol 30 soniyacha o'tishingiz mumkin bo'ladi. Albatta bir marta o'xshamasligi mumkin. Menda 2 ta akkaunt bor va bittasida o'xshamadi. Bittasini ko'rsatib o'taman. Xullas, kirganimizdan so'ng ko'rib turganingizdek bu yerda birinchi bo'lib o'rtadagi yashil ustundan boshlaymiz. Uni o'ng tarafga suramiz, qizilni tepaga chiqaramiz va pastdagi yashilni o'ngga suramiz va uni ustidagini ham polni o'ngga surishimiz kerak bo'ladi. Qizillarni joyiga qaytaramiz, kalitni o'ngga suramiz, tepadagi qizilni tushiramiz va kalitni qaytaramiz. Endi kalit ustidagi yashilni kalit ustiga o'tkazamiz, qizillarni tepaga chiqaramiz, yashillarni chapga suramiz va kalitni yana o'ngga surishimiz kerak bo'ladi. Endi qizilni tepaga ko'targanimizdan so'ng yashilni o'ngga suramiz. Ikkita yashilni va qizilni ham yana tepaga surib qo'yamiz. Endi esa yashillarni qaytarib obratni chapga suramiz, qizillarni pastga tushiramiz. Bo'ldi, kalitni yo'li ochiladi, bemalol chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Albatta bittada esingizda qolmasligi aniq. Esingizda qolmagan bo'lsa, albatta videoni takror ko'rishingiz mumkin yoki ikkita telefon orqali amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi, lekin birinchi gal o'xshamasligi mumkin. Shuning uchun aytib o'tganimdek 2-3 marta takrorlab ko'rib, keyin urinib ko'rganingiz ma'qul. Xullas, Instagram akkaunt va Telegram akkauntlarda головоломканы mana shu yechimini tashlab boraman. Kirib buni bo'lib ko'rishingizni tavsiya etaman. Va savollar, fikrlar bo'ladigan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Va videoni tugatmasdan oldin konkurs g'olibini ham aniqlab o'tamiz. Ya'ni mana bu videomda konkurs borligini aytgandim. 2 kunda 130 000 prosmotr bo'ldi. Ichiga kiradigan bo'lsak, 1000 ta like yig'ganimizdan so'ng 100 000 so'm g'olibini aniqlaymiz deb o'tgan edim. Albatta juda ham ajoyib. Ya'ni 1000 ta emas, 7000 ta like yig'ilgan mana shu 2 kun ichida. Albatta nima qilamiz? Silkani kopirat qilib olamiz. Videoni silkasini mana bu joydan sizlarga ko'rinishligi uchun bu joydan kopirat qilib olaman va YouTube Randomizer giveaway xohlagan bitta saytga kiramiz. Masalan, Pick Winner degan sayt. Barcha videolarni kuzatib boring. Ko'pchiligida endi bundan buyog'iga konkurs qilamiz albatta. Xullas, silkani bir yerga joylashtiramiz, fetchni bosamiz. Xo'p, nima qilamiz? Continue ni bosamiz. Xo'p, bu safar ham nimagadir o'sha 1600 gacha sanadi, lekin 1400 ni topdi. Buni sababi, ya'ni masalan o'sha duplikatlarni, ya'ni bitta odam 3 ta, 4 ta, 5 ta yozganlarni aniqlamas ekan bu sayt, shuning uchun 1400 ta unikalni kommentariyalar topdi, masalan. Xullas, g'olibni aniqlaymiz, Pika Winner'ni bosamiz. Mana shu odam Alpha Ton haqida ma'lumot bering deb yozgan ekan. Xo'p, nika orqali emas, bu yerda kommentariyalar orqali topishni iloji bo'ldi. Mana shu odam, xo'p, Nuriddin Mirzamahmudov 2969 degan ekan. Bu yerda ham xuddi shu, yaqinlashtirib ham ko'ramiz. Nuriddin Mirzamahmudov 2969, mana shu odam g'olib bo'ldi, 100 000 so'm g'olibi. Bu odam yozamiz. Xo'p, bu odam g'olib bo'lganligini screenshot qilib qo'ydik, ya'ni Telegramga tashlayman va bu odam tashlagan kartasini va o'sha kartaga o'tkazib bergan 100 000 so'm pulini ham screenshotini albatta Telegram kanaliga, ya'ni Easy Money Show 777 kanaliga tashlab qo'yaman. Shuning uchun sizlar ham kirib obuna bo'lib ko'rishingizni tavsiya etaman. Xullas, keyingi videolarda ham aktiv bo'ling, keyingi videolarda ham konkurslar bo'ladi.